O'zbekiston Respublikasi avtomobil yo'llarida harakatlanishning yagona tartibi o'rnatilgan. Oxirgi vaqtlarda ayrim yoshlar tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasini olmasdan, ba'zilari guvohnomani olgandan keyin ham avtomobil boshqarish jarayonida me'yor va qoidalarni unutib qo'yishmoqda. Qoidani buzgandan so'ng yana qoidabuzarlikni davom ettirib, tartibga soluvchining ishorasiga bo'ysunmaslik holati ham yaqin kunlarda Namangan va Nukus shaharlarida sodir etildi. Joriy yilning 18-mart kuni Namangan shahrida haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan fuqaro Matiz rusumli avtomobilni boshqarib, yo'lda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan uni urib yuborib, hodisa joyidan yashirindi. Xodim zarb oqibatida tan jarohatlari olgan. Surishtiruv davomida ushbu fuqaro aniqlandi. Avtomobil esa ustaxonadan topildi. O'zim tengqur yoshligimni aytaman. Shunaqa qo'llatganligiga uchrab bo'lishsa ham yordam bermasdan ketib olmadi. Hujjatsiz mashinani roliga o'tirmang. Mana men hujjatsiz mashinaga o'tirdim. Mana ota-onam ruxsatsiz mashinani minib chiqqanman ko'chaga. GAI xodimini urib yuborib, 4 devor ichida o'tiribman. Namangan shahar prokuraturasi tomonidan 2003-yilda tug'ilgan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atildi va Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlandi. Shuningdek, joriy yilning 23-mart kuni tungi soat 1:20larda Nukus shahar Do'stnazarov ko'chasida Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlangan. Harakati davomida svetoforning qizil chirog'ida o'tgan va Beruniy ko'chasida qarama-qarshi harakatlanishga mo'ljallangan tomonga chiqib, avariya holatini yuzaga keltirish mumkin bo'lgan qoidabuzarliklar sodir etgan. Kir, alda to'g'ri o't. Atlishna, bo'ldi, ayda. Ayda bo'ldi. Ushbu jarayonlar avtomobil salonida bo'lgan yo'lovchi tomonidan tasvirga olingan va ijtimoiy tarmoqda tarqatilgan. Mazkur holat yuzasidan surishtiruv olib borilib, qoidalarni qo'pol tarzda chetlab o'tgan haydovchi 2001-yilda tug'ilgan, Toshkent shahar Chilonzor tumanida yashovchi fuqaro ekanligi ma'lum bo'ldi. 23-chi o'tar kechasi martda ushbu avtomobilni o'zim boshqarib, GAI xodimidan qochganimni tan olaman. Qochganimning sababi ozgina hayajonlandim, qizildan qattiq harakatlanib o'tdim. Tushunamanmi? Kechirim so'rayman. Unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.4.5 hamda 194-moddalar tartibida ma'muriy bayonnoma tuzilib, Lacetti rusumli avtomobil ushbu kodeksning 291-moddasi tartibida vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rinishidan voyaga yetmagan bola yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga tegishli bo'lgan to'xtab turgan Lacetti rusumli 95545 VSF davlat raqam belgili maxsus xizmat avtomobilining ustiga chiqqanligi aks etgan videolar tarqaldi. Holat yuzasidan surishtiruv olib borilganda, mazkur huquqbuzarlikni voyaga yetmagan 2005-yilda tug'ilgan fuqaro sodir qilganligi ma'lum bo'ldi. Hududiy profilaktika inspektori tomonidan to'plangan hujjatlar voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Qo'ng'irot tumani idoralararo komissiyasi tomonidan o'rganilib, ushbu voyaga yetmagan bolaning otasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi, ya'ni bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari miqdorida jarima jazosi belgilandi. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lish, obunachilar va like yig'ish maqsadida ayrim yoshlar qasddan ataylab yo'lda qoidabuzarlik sodir etib, ushbu sodir etilgan qoidabuzarlikni video tasvirga olib, tarmoqlarda tarqatish holatlari tez-tez uchramoqda. Barcha yo'l harakat qatnashchilaridan, ayniqsa yoshlardan yo'lda qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Yo'l o'yin maydoni emasligini unutmang. Huquqbuzarlik uchun albatta jazo chorasi qo'llaniladi.